Любой круг da ikkita mana shunaqa bola bo'ladi, bilasizlarmi? Bittasi mashinani juda katta minadi, mana shu taksidagi Daniel 2. Ikkinchisi oldida o'tirib ketadigan bola bo'ladi, bilasizlarmi? Gazlab ketadigan bola. Bo'yi muncha, bo'yi mashinchacha kichkina, lekin gazlaveradi. Любой bitta mashina o'tib ketyapsa, "Oshna, mana mashinaga yeta olmay qolibmizmi?" Ermak qilib o'tib ketyapti. Конечно, yeta olmay qolasan. Ana mashinani oxirgi marta "Forsajda" ko'rganman men, tushunyapsan? Mana mashinasida 27 ta ot kuchi bor, ikkitasi bo'g'oz, bittasi o'lib qolgan haligi otlarni. Микроволновка ni motori turadi mashinada. Boshqa mashinalardan farqi, ручной ishlamaydi mana uni mashinasini, tushunyapsizlarmi? Права u yoqda tursa, matematika daftariga ismi yozilmagan mana bolani. Qanday qilib bu darajada ishonishar ekan deymanda. Ana mashina 300 ga chiqadi, 300 ga. Mana uni mashinasi ustadan endi chiqadi, hali chiqib ulgurmagan. Lekin eplaydi kasofat. Eplaydi ana shu mashinasida, tushunyapsizlarmi? Shunaqa yuradi, shunaqa yuradi. Bu qanday qilib bu bunaqa qilyapti deysizlar. Agar u bolani qo'liga samolyot tushib qoladigan bo'lsa, ikki marta salto qiladi qo'nishdan oldin samolyot bilan. Men ana shu Danielni oldidagi Emiliyanman. Tushganimdan keyin yerga yetkazganiga shukur deb shpagat otaman.